Menimcha, ayol kishini 40 ta joni bor emas. Ayol kishini bitta joni bor, o'sha jonini 40 ga bo'ladi. Hayotning har qanday shartiga ko'nding. Ayt, qachon ko'ksingga tegibdi shamol? Bola chaqa deding, ro'zg'or, ish deding. Bir kun o'zing uchun yashagin, ayol. Sen erning aybini yopguvchi qalqon. Oila ko'rkiga berasan sayqal. Mayliga, har kunmas, lekin har zamon bir kun o'zing uchun yashagin, ayol. Shaffof ko'zgularni qo'lingga olib, oltin qo'g'irchoqdek yasangin hilol. Yuzlaringga upa surt, yaxshi kiyinib, bir kun o'zing uchun yashagin, ayol. Gohida dard birla tilinsa bag'ring, go'yo to'lishmayin qolganday hilol. Qadringni bunchalar arzon qilmagin. Bir kun o'zing uchun.